tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Opa, yaqinda yuruvdim. Nima qilsam ekan? Qanaqa boshlasam ekan? Qayerdan pul topsam ekan deb rosa qo'rquvdim. Buni qarang. O'z kuchim bilan boshladim. Ancha mijozlar topdim. Do'kon ochishgacha keldim. To'g'ri. Opa, tezroq do'konni boshlab ishga tushirish kerak. Bunaqa yurishdan naf yo'q. Ko'ryapsiz-ku, qancha kun o'tib ketdi. Qolaversa, begonalar bizdan olib, mazza qilib, olib sotarlik qilib yurishibdi. Undan ko'ra o'zimizni shaxsiy do'konimizni tezroq ochishimiz kerak. Menga qara, sen uyog'ini menga qo'y ber. O'zim seni do'koningni zo'r yurg'iz beraman. Shaharni eng birinchi o'rinida bizni do'konimiz bo'ladi. Faqatchi yaxshigini olib to'lab qo'ysina, senim menga. Hamma qatori, el qatori olib to'layman-da. Meni ko'p to'lashga pulim yo'q. Yo'q, men demoqchimanki, baribir men seni opayman-ku. Begonaga berganingdan ko'ra menga bersang yaxshi-ku. Bo'lardi. Opa. Opamligingiz uchun sizga ham olib to'layapman, ham boqayapman. Ishchilarim faqat oylik oladi. Ha, bu yeb-icharlaringiz ham hisobi bordir. Ha, bo'pti-da. Oldin siz ishni boshlang. Faqat og'zingizda pishirmasdan. Keyin oyog'ini ko'ramiz. Bo'ptimi? Yaxshi. Bo'pti sinim. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Kim bo'lasiz bemorga? Dunyoni xolasi bo'laman. Ha. Yonida ozgina birga bo'lay degandim. Faqat ko'p qolmang, urinib qo'yasiz. Mayli, mayli. Ha. Yotibsizmi? Bu kuningdan ulganing yaxshi edi. Sen to'g'ri. Komilaga bo'lgan otingni mehri kamaydi. Nafaqat komilaga bo'lgan, balki hammadan otingni tortib olganing. Sen o'layotganingni eshitib, xursand bo'layotgandim. Endi o'zing bilan birga otingni olib ketmoqchimisan? Otingni tinch qo'y. U hali senga ko'p kerak. O'zing ketaver. Sen o'lganing hamma uchun foyda.
Да-да. Дадажон? Опа, дадам қаныла? Дадам кесал қонада ла? Қаны қасыге? Айттым ку, юрі ярық ручық қалды дадым ку? Айттым ку сенге? Қачан немаге манге атмады ла? Дада? Ой, топа. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshi. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi, xola? Ha, men yaxshi, o'zing yaxshimisan? Rahmat, kesam yo'q ekansan. Dadamlarning ordalaridan chiqayotgandim. Yaxshimi-la? Yaxshi-la. Mendan borib ko'rib chiqaraman. Voy, dunyoning oldiga kirib chiqdim. Voy, bir ahvolda yotibdi. Biram ichim achdi. Yaxshi ruxsat berishibdi. Palataga olishgandan beri ruxsat berishyapti kirib ko'rishga. Dada! Dunyomi? Voy. Nima? Singlim, singlim, yaxshimisan? O'zingga keldingmi? Dadam qani? Dadam shu yerdalar. Chaqir. Chaqiraymi? Feruza opa? Xola o'ziga keldi. Chiqing. O'ziga keldi, doktor. Hammasi yaxshi bo'ladi, chiqinglar. Ketdik. Yaxshimisiz? Meni ko'ryapsizmi? Yana siqilib o'tiribsanmi, Umi? Shuncha yig'layapsan, siqilyapsan. U bu narsa o'zgartira olasanmi? Xo'p, bording ham deylik. Dunyo tuzalib qoladimi? Yo bu yordam bera olasam, keyin yana xarajat qilib qaytasanmi? O'zi vizani ko'rding, qanaqa qiynalib oldik. Boshqa pulim qolmadi men ham yordam qilishimga. Hozir opam ketaman degan eshitsa jahli chiqadi. Qancha yordam berdi kelishimizga. O'zim ham ko'ryapsan, zo'rg'a chidayapman. Yoqmayapti. Nima qilishni ham bilmayapman. Majbur o'qiyapman endi. Men ham bu yoqqa kelib maza qilib yashaymiz deb o'ylovdim. Shunaqa charchadim. Ovqatlarini umuman gapirmasa ham bo'ladi. Ozib ketganimni qara. Hech balo yemayapmiz. Rosa ozding. O'zbek taomlaridan kemayapsan-ku. Yesam bir mahal yeyapman. Toshkentda 5 mahal yerdim. Qaragin. Qo'lingni qaragin. Bo'ldimi? Aziga telefon qilib ber. Nimani gaplashasan? Qaytib qilmadi de. Xo'p, o'ziga keldimikin, hech bo'lmasa shuni so'raylik. Ey, menga farqi yo'q, o'zingni siqqaning qoladi. Bu narsa bo'lsa telefon qilaman dedi. Hadib qilavermaysan-u? Uni ham bezovta qilaverib. Nimaga unaqasan? Meni bitta opam. Bitta sinim dunyo. Uni yonida emasman shu payt qara. Bo'ldi qale. Yurundan ko'ra ovqatlanishga boramiz. Mazza qilib oshaymiz. Milliy taomlar bor ekan. Ovqat yeb tug'ilganmisan? Nima qilay, qornim ochib ketdi. Opam qilgan oshi umuman o'xshamayapti. O'ziga aytolmayapman. Oshi zo'r opa, zo'r chiqdi deb maqtab yeyapman. Noiloj. Mazasi umuman tuzi ham yo'q. Bo'pti, tusharsa men pasta bo'laman. O'zingga ket tezroq. Uf.
bo'ldi, tinchlaning. O'zingiz sog' qolganingizga xursand bo'ling. Hali plastik operatsiya bilan bundan ham chiroyli bo'lib chiqib ketasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keni yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi, rahmat. Yangi ko'chib keldingizmi? Ha, yangi ko'chib kelgandik. Ha, yaxshi. Biz tepangizdagi qo'shningizmiz. Ha. Ismim Maryam. Mani ismim Nargiza. Ha, sizni bolalaringizmi bu? Ha, 3ta qizim bor. Ha, meni ham 2ta qizim bor. Shu bolalaringiz tengi. Ha. Chiqing, bir choy ichib o'tiramiz. Bo'ldi, siz ham kiring, choy ichgani. Chiqing, choy ichamiz. Mayli, xo'p. Sog' bo'ling. Mayli. Dunyo, yana yuzingni bo'latib oldingmi? Oyim ko'rishlarini xohlamayman, siqiladilar. O'sli ham kepsli bekor ruxsat berishibdi. Yaxshimi? Assalomu alaykum, oyijon. Va keling, assalom. Dunyo oyim keldilar. Voy bolam. Oyijon. O'zimni qizim. Yaxshimisan? Tuzumsan? Sog'liklaring yaxshimi? Qalaysan? Bugun ancha yaxshisan. Ko'rinishing ham yaxshi. O'zim o'rgilay bo'lam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qanaqa tush bu? Tur. Tinch qo'y uni. Oyi buningiz ataylab qilgan. Dadam bunga oxirgi payt mehr bermay qo'yganlarda, o'shaning uchun yana mehrini dadam hammasini o'zimga bersin deb yotib olgandi. Xudo xolasa yaqinda oyoqqa turib ketadi. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zim aylanay. Ha, yaxshi. Oyijon. O'zim qizim. Oyijon. Dadamni ko'rib chiqdim. Ahvollari yaxshi. Ko'rib chiqsanglar bo'lardi. Ha, yaxshi. Qizim, bilasanmi? Seni avtohalokatga uchraganingni eshitib, dadangning mazalari qochib qoldi. Shu yerga kelib yuraklari xurish bo'lib qopti. Shuning uchun hozir ular ham qo'shni palatada yotibdilar. Ulardan ham xabar olib chiqing, xo'pmi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammamiz birgalashib Samarqandga ketamiz, xo'pmi? Sen xavotirma, bolam. Oy, yuring. Men shu yerdan ko'rib chiqaylik. Hozir, hozir. Yuring bo'lmasa. Shu yerda ham bolam. Xavotirma. Qaytib kelamiz. Hozir, qani yuringlar, bolalar. Suv ichasanmi? Chiroyli shahar ekan, rasman. Ha, chiroyli. Asalni qayerda ko'rding? Asalni magazinda ko'rdim. Mana bu yerda Home Plus magazin bor, xuddi Karzinkiga o'xshagan, bu yerda Daiso degan magazin bor. Ha, Karzinkiga o'xshar ekan o'zi ham. Agar o'zbek ovqatlaridan ovqatlanmoqchi bo'lsangiz, sal uzoqroqdi. Uzoq bo'lsa ham yeylik, o'zbek taomlaridan qo'ymasin. Endi koreyscha ovqatlarni yeyishni ham o'rganish kerak. Nega koreyscha deyurasan? 2 yil shu yerda o'qiganingdan keyin o'rganishing kerak-da. Men o'rgana olmayman. O'zimizni o'zbek ovqatlaridan qo'ymasin. Ha, to'g'ri. Bu yerga o'zi 10 kunga kelish kerak. 10 kundan ko'p. O'qishga kelish kerak emas ekan bu yoqqa. O'zimizdan O'zbekistondan qo'ymasin. Umi, sal qovog'ingni ochgin. Men seni aylantiraman, xursand qilaman deb chiqdim. Seni qovog'ingdan qor yog'ib yotibdi. Chiroyli karis qizlar yo'mi? Tanishishga. O'shalar bilan xingir-xingir qilib yurardim. Bor, gaplashsang gaplashaver. Gaplashaman? Pastda nimalar bor? Chiroyli joylar bor. Bu yerda nima bor? Bu yerda ham juda chiroyli joylar bor. Kiring, kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Tuzumisizlar? Yaxshi kelinglarmi? Marhamat. O'tir. Men haligi 3-chi palatadagi Alimovni ayolaman. Ahvollari yaxshimi? Ahvollari kechgidancha yaxshi.
Muolajalarini o'z vaqtida olyaptilar. Dadamlarni qachon olib ketsak bo'ladi? Samarqandga olib ketishimiz kerak. Ukam, addizlarni olib ketishning ilojisi yo'q. Chunki ular bilasiz, boshlarida yurak xurujini o'tkazdilar. Uzoq yo'lga yurishlari mumkin emas. Oyi, qolib qoladilar. Olib ketishimiz kerak-ku. Chet eldan mehmonlar keladi. Ukajon, dadangizlarning sog'liqlari kerakmi yoki uzoq yo'lga olib ketishinglar kerakmi? Bizda muolajalari tugagandan keyin olib ketishinglar mumkin. Eshitdingmi? Shifokorning aytganini qilishimiz kerak o'z aslida. Tushundim. Mayli bo'lmasa. Uzr. Sizga katta rahmat. Sog' bo'linglar. Mayli. Yaxshi yetib olinglar. Xo'p. Rahmat. Yaxshi qoling. Sog' bo'ling. Xo'p. Mayli. Mayli, qani yura qoling. Voy. Opa, kutib qo'ymadimmi? Yo'q. Zo'r qilibsiz-da. Buyurtma berib. Bir o'tiraylik dedim-da. Qornim ochdi. Menga qara choy ichasanmi? Ha, aytgancha. Yangi kiyim olsammi? Opa. Hamma narsaga ahamiyat berasiz-a? Ertalab boshqa kiyim deding-da, shunga so'radim. Opa, mana bu peshona terimga topgan pulimga kiyinyapman. To'g'rimi? Mayli, faqat bitta iltimosim bor. Menga ham chiroyli bir ko'ylak olib bergin. Sizdan kiyim aylansa olib beraman. Birinchi oyligingizga olasiz. Jinni. Ovqating yegin. Ha, aytgancha ma, non yegin. Shundoq ham osib ketyapsan. Aziza. Kelishim bilan telefonga yopishasan-a, nima qilyapsan? Ovqatingni yegin. Hamcha shimga aralashaver. Ovqating sovuq qoladi hozir. Neyman hozir? O'zi yuring ovqatingizni. Yeyman. Mana. Aziza. Bo'ldi. Xo'p. Aziza, nimalar qilding bugun o'zi? Qani gapirchi? Katta ish boshladim. Qanday ish edi? O'xshasin, aytaman. O'xshamoqchi ekan. Rostini? Ha, yordam berasmi? Albatta, senga yordam beraman. Meni sinim bo'lsang. Qarang lekin. Va'dami? Orqaga qaytmayman. Bosh rolda o'zingiz bo'lasiz. Albatta, singlim. Esingizda tursin. Xo'p, ovqat yeng. Oho, kim bo'ldi ekan endi bular? Kirelikchi. Ko'rinishidan chiroyli qizga o'xshayapti. Opa boyga o'xshaydi. SMS yozish kerak. Javob yozarmikan? Sizni qayerdadir ko'rganman de. Adasi, nima qilyapsiz? O, adasi. Xo'sh, uyga keldim mana oldingda. Ayo, senga tarvuz olib keldim. Endi keluvdim. Nima ko'cha chiqibsan? Assalomu alaykum. Nimalar qilibsan? Uyda shunaqa salatlar qilsak bo'lar ekan. Bo'ldi. Alfonis baliqchi.
qarmoq qilindi. Kim bilan gaplashyapsan? Ayyo. Oxirgi payt o'zimga o'zim gapiradigan bo'lib qolman. To'g'ri, oxirgi payt o'zing bilan o'zing gaplashadigan bo'lib qopsan. Nega non yemayapsan? Ol. Yaxshi joy. Voy. Tinchlikmi? Alo. Alo, Aziza. Assalomu alaykum. Biz o'zi qimadimmi? Tinchlikmi? Dunyo yaxshimi? Dunyo o'ziga keldi, Aziza. Voy, rostdanmi? O'zi keldimi? Ha, o'ziga keldi. Ko'zini ochdimi? Ko'zini ochdi. Voy, Allohga shukr. Men hozir boraman. Yo'q, kelmang. Baribir kirgizmaydi, Aziza. Nega kirgizmas ekan? Men har qanaqa kira olmaydigan eshiklarni ochib kira olaman. Bo'pti, ko'rishamiz. Tinchlikmi? Kim? Dunyo o'ziga kelibdi. Men ketdim. Ko'rgani boraman. Tushunmadim, sen qayerga ketyapsan? Ovqatingni yemasdan. Ovqating suv qoladi-ku. Uf, opa, keyin yeyman ovqatni. Hozir dunyoni ko'rmasam bo'lmaydi. Mana, kiyimimni olib ketarsiz? Bo'pti, uyda ko'rishamiz. Shu ishda tuxumdan boshqa hech narsa qilmabdi-ku. Ertagina olib beraman buliga. Adamdan pul so'rasammikan? Qiynalayotgan ekan deb uyga borib olishadi. Undan ko'ra tillamni sota qolaman. Keyin u yog'iga bir gap bo'lar. Oyi. Ha, bolam. Yomon tush ko'rdim. Qanaqa tush ko'rding? Uyga qopchi tushdi. Yo. Unaqa tush yaxshiligi ko'riladi. Uyga qolmaysiz. Yo. Bizni tashlab ketmaysiz. Yo, tashlab ketmayman. Men sizni yaxshi ko'raman. Dunyo har doim meni himoya qilardi. Kinaligimizda bola bilan amurishib ketardi. Esingdami dunyo? Bir kun bitta bola dadasini olib kelgan. Dadam chiqib, ukamni chaqirganlar. U bola, yo'q, u bola urmagan, boshqa bola edi degan. Dadam bo'lsalar, meni boshqa o'g'lim yo'q deganlar. Bitta o'g'lim bor deganlar. Esingdami? Dunyo sen chiqqanding. Dadasi kelib qiz boladan kelti yedingmi deb urib bob ketgandi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Voy, keling ajizlar. Dunyo, o'zing keldingmi? Yaxshimisiz? Qolingiz. Ko'rganimdan xursandman. Tuzaldingmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Ancha yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Gapir, seni sog'inib ketdim. Qo'rqitib yubording-ku odammi? Yaxshiman. Nima meni yaxshi yo'lga kirgizib, o'zing meni tashlab ketmoqchimiding? Tezroq tuzal. Oyoqqa tur. Chiqvasin. To'yini qilamiz. Men o'zim senga zo'r oq ko'ylak tikib beraman, bo'ptimi? Haytgancha, Umida har kuni telefon qilib, qonim ichdi. Sendan xotir oldi, hozir senga xabar beraman. Kerak emas. Hozir emas. O'zingga keyin gaplashamiz. Bu narsa yeyapsanmi? Tuzumisan? Ahvoling yaxshimi? Rosa qo'rqitib yubording. Kirgizmaydi deyatuvdinglar-ku. Palataga bugun olishdi. Bugun olishdi. Seni ko'rdim, xursand bo'ldim. Rosa qo'rqib ketdim. Opa, endi bora qolaylik. Shifokorda menga gap eshitaman. Aziza, chiqaylik. Mayli. Men xursandman tuzilganingdan. Sen kuchli qilsan. Hammasini yengasan. Yaxshi bo'lib qol. U bu yordam kerak bo'lsa ayt. Kelaman, xo'p? Rahmat. Tuzalib ketgin. Dunyo mansal turib xabar olaman.
ancha o'rganib qoldim. O'zingchi? Men darslarga qiynalyapman. Til bilmaysan-da. O'rganish kerak. Koreys tilini o'rganish juda qiyin bo'lyapti. Sen qayerdan o'rganyapsan? Sal tushunyapman, lekin men ham unaqa yaxshi bilmayman hali. O, kuyov bilan o'zlari kelibdi. O. Salom Umid. Salom. Darslaringiz qalay o'tdi? Yaxshi, rahmat. Men sizni olib ketaman. Yo'q, yo'q, biz ishga borishimiz kerak. Ishlaring yaxshi bo'lib ketadi, xo'p desa. Let's go. Yuring ketdik. Yaxshi, meni mashinam u yerda. Dunyo, qizim, ko'zingni ochdingmi? Ochdim. Xayriyat, menga bergan va'dalaring esingdami? Sen? Esimda. Yilni eng zo'r jurnalisti bo'laman deb va'da berganding. Esingdan chiqmasin. Chiqmaydi, dada. Rahmat. Siz yaxshi bo'lib, oyoqqa turib ketsangiz bo'ldi. Turaman. Chunki hali qiladigan ishlarim juda ham ko'p. Seni uzatishim kerak. Hali seni bolalaringni, nevaralarimni, evaralarimni ko'rishim kerak. Ilohim, mendan xavotir olma. Men baquvvatman hali. Qani, kechi bir quchoqlay. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, urinma. Qimillama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p, qizim. Dodajon, qarang, menga yangi kiyim berishdi. Ay, voy, uni niyati jiddiy opa. Umi uylanmoqchi. Yo'q, Umi o'qiydi. Nimaga erga tegadi? O'qiydi hozir. Karsga erga tegmaydi. Raqamingizni bersangiz, telefon qilaman. Raqamim kerak bo'lib qoldimi? Jonim bilan beraman. U shuni kutyapman-ku. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagan ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.